Assalomu alaykum. Baxtlimiz loyihasida qatnashish istagini bildirib, yuzlab yurtdoshlarimiz Telegram kanalimizga murojaat qilishadi va biz ularni har biri bilan tanishib chiqib, chindan ham to'y qilishga imkoni bo'lmagan oilalarni tanlashga harakat qilamiz. Va sabri, matonati bilan hayot sinovlaridan o'tib, oila atalmış muqaddas dargohni saqlab kelayotgan juftliklar bizning qahramonlarimizga aylanishadi. Lekin har doim ham bizga yo'llangan murojaatdagi voqealar rost bo'lib chiqavermaydi. Shuning uchun ham kichik surishtiruv o'tkazmoqdamiz. Va bugungi manzilimiz uzoq emas, poytaxtning o'zida. Qani, bo'lmasam ketdik. Mani nimaga jiddimni topshirganlar? Men nima uchun men bu yerda azoblanganman deb ichimdan o'tardi. Onasi tashab ketgan ariqqa. Salofanga o'ragan. ...22 yıl umrum şu sırada oldu. Yoqotdim, ko'p narsa yoqotdim. Savol berayotganimda o'zbek qila olmadim. Onam sirasi ko'z yumdi. Bolalar uyida o'sganman. Oq libos kiyishni istayman deya murojaat qoldirgan hamshaharimiz bergan manzil bo'yicha Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek tumaniga yo'l oldik. Mana biz ko'rsatilgan manzil bo'yicha yetib keldik, lekin hozir hali beri atrofda hech kim ko'rinmayapti. Nazarimda bu yer umumiy yashash joyi. Shuning uchun hozir ichkariga kirib ko'ramiz. U yerda baribir bu qahramonlarimizni taniydiganlar bo'lsa kerak. Derazadan qarab turgan bir qo'shni ayolni, qizni ko'rdik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qarang, biz Milli telekanaldan Baxtlimiz loyihasidan ko'rasizmi o'zi bu ko'rsatuvni? Unda navbatdagi qahramonlari sizlarni qo'shningiz bo'lishi mumkin. Tursinoy bilan Sulton yashayotgan birinchi etajda. Nima deya olasiz ular haqida? Gapira olasizmi hozir? Aha. Endilar 3 yildan beri tanishman. Aha. 5 yildan beri tanishman. Yaxshi oldi. Unda agar mashhur insonlar bizdan qahramonlarimiz bo'lsa, sizni to'yda kutamiz. To'ylar bo'lsin deb qolgandik. To'ylar bo'lmaydi. Yaxshi bo'lar, to'ylar bo'lsa. Rahmat. Boshqa qo'shnilardan ham hozir so'rab surishtiramiz. Negadir hech kim ochmayapti. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Milli telekanaldan. Milli telekanaldan qo'shningiz Tursinoy bilan Sulton haqida so'ramoqchi edim. Недавно маленький ребенок у них родился, сыночек. Вот. Муж у нее молодец, помогает ей во всем. Помогает стирать, убираться помогает. Подъезд постоянно подметает. Просто она беременная ходила, ей тяжело было, а сейчас тем более маленький ребеночек. Детей очень любит. У них сыночек хороший. Сыночка тоже очень любит и маленького тоже. Спасибо вам большое. До свидания. Хорошие, дружные соседи помогают, выручают всегда, когда что-то нужно. Mana Tursinoy va Sulton yashaydigan uy mana shu 7-chi xonadon ekan. Hozir ularni qo'shnilardan so'rab surishtirganimizda hech qanaqa bir salbiy fikrlar eshitganimiz yo'q. Hamma ular haqida yaxshi munosabatda, yaxshi iliq gaplarni aytishdi. Demak, bu xonadonga kirib borsak bo'ladi. Assalomu alaykum. Baxtlimizni chaqiruvmi deylar? Kutyapsizlarmi? Voy, bu bolachani ismi nima? Assalom. Assalom. Va alaykum assalom, ismingiz nima? Aynaka shoya. Qiyi. Xo'p bo'ladi. Ha. Dedim. Aynaka. Keling, keling, devorda.
Рахмат. Mirza Sultan Rustamovich men 1980-yil 12-oktyabr kuni Qibray tumanida tug'ilganman. Men Haydarov Tursunov Ulug'bek qiziman. 98-yil 11-avgustda tug'ilganman Toshkent shahrida. Jidomda katta bo'lganman. Oilada 3 farzandmiz. Onam borlar, otam endi o'tib ketganlar. Otamlar yurist bo'lganlar, onam uy bekalari bo'lgan. Bemalol bitta oilani otamiz tervatganlardi. O'shani anaqasi bilan biz endi sal erkak o'sganmiz. Eng katta o'g'il men bo'laman. Ota-onani mehriga to'yib o'sdik biz. Sal shohroq o'sdik desak ham bo'ladi. Adam, onam bizani anaqa 7 farzand tug'ib, boqolmagandan tashab ketdilar, unisini bilmayman. Chaqaloq paytimda 7 oyligimda tug'ilgandan beri jiddimda katta bo'lganman. Adamni onalari tashab ketganlar. 7 farzandmiz, 3-tasi olamdan o'tgan, 4-ta qoldik. Bitta ukam, 3-ta opa singil qolamiz. Hammasi jiddomda katta bo'lishgan, bir-birimizni keyin uje taniganmiz. Ota-onamni men sog'inganman, nima uchun meni jiddomga topshirganlar deb sog'inganman ota-onamni. Rasa yig'laganman. Nima uchun men jiddomga tushib qolganman, bilmaganman. Men o'zim ichimdan o'tardi. Mani nimaga jiddomga topshirganlar? Men nima uchun men bu yerda azoblanmayman deb ichimdan o'tardi. Men onam qo'limda o'smasmidim deb fikr qilardim. Bir xil payt ichlarim orib ketdi. U yerda yedirib ichirishardi, kiyintirishardi, oq uyib oq tarashardi bizaga. Ota-onasi bo'la turib, bolaligi mehribonlik uyida o'tgan Tursunoy ishonish qiyin bo'lgan qiynoqlar haqida gapirib, bizni hayratga soldi. Bu voqealar bo'lib o'tgan mehribonlik uylari hozirda o'z faoliyatini to'xtatganini, ammo tarbiyachilar tomonidan berilgan jazo oqibatida jiddiy tan jarohat olib ulgurganini aytdi. Belim singanda men sprosa chiqaman tualetga. Hamma narsani biz so'rab ish qilardik. Oyjon deymiz. Oyjon maylimi suv ichsam, oyjon, borsam, ko'chaga chiqsam maylimi deb aytardik. Agar so'ramasa, bizani shu darajada urishardi. Stol ko'tartirib, bitta oyog'ini ko'tarib, ertalabdan beri turardik ovqat yemasdan. Badanlarim qaqshab ketgandan keyin, uje tan jarohati uje hamma joyim ko'kargandan keyin adam onasiga aytganman, olib keting deganman. Ular olib ketishmagan, boqishmagan adamni onalaridan xafaman. Jiddomda azob shuncha azoblanishyapti, arqa tashlab ketishyapti, unaqa vaziyatlar esa ko'p bo'lyapti deyman, ko'ryapman-da. Ko'zimdan yosh oqib ketdi. Ishonasizmi? O'zim kichkina paytimda chaqaloq arqa tashlab yuborishgan, o'shani olib, men direktorga berganman. Onasi tashlab ketgan arqa. Salofanga o'ragan. Farzandini jiddomga berishmasin degan umiddaman. O'zimga kelsak, agar HTBda ham o'qidim, ammo TTZ tarafda harbiy texnik bilim yurti bor, o'sha yerda o'qidim, faqat tugallolmadi. O'sha yerda ozgina yomon bolalarga ozgina qo'shilib qoldim. Endi yoshlik qon qizigan. Birov mana stipendiya olsa, stipendiyasini urib olib qo'yib, mana shunaqa bolalar bo'lgan, qo'shilib qoldim. Muzani tarbiyamizni beradigan paytlari otani yo'qotganmiz. Onaga qolib ketdi. Endi onam ishlash kerak. Bolalarimga ovqat, non, tuz topishim kerak degan narsaga bo'lib qoladi. Shu ota tarbiya yetishmay qolgan desak ham bo'ladi. Yashirib, mashina olib, oxiri qoqildik. Birinchi marta tilla masalasi bo'yicha qamaldim. Do'konni, yuvelirni do'kondan mahinatsiya ishlatildi, chalg'itib yo'llari bilan tilla olib ketilgan. O'sha narsa endi qo'lga tushgandan keyin pul bilan qaytarildi. Ikkinchisida
Ana pul topish bunda olib qaraganda oson tuyuldi menga. Hatga borib ishlamasam, boshqa qilmasam, bizlar ularga qo'shilsam, ularga yaxshi bo'lib ketaman degan fikrda bo'lganman. Kadishi va bozorlarida urushib, tepishib, topalon qilib, mashina qilib qamalib ketdim. RCD degan modda bor. RCDni qo'yishdi menga. Qo'yishdi. Biz yoshlik qilib tushunmaganmiz. RCD nima u? O'ta xavflisi nima u? Deb ketaverganmiz. Lekin bu menga urok bo'ldi. Ancha umrim oxirigacha urok bo'ldi. Jinoyat o'dada bizga uylanish, bola chaqa degan narsalarni umuman mustasno bo'lgandi. 22 yil umrim o'sha surokda o'tdi. Lekin o'sha menga chiroyli dars bo'ldi. Jazoni o'tayotganingizda har doim ko'z oldingizga ona, ko'zingizni oldida lenta deb o'tadi. Qilgan ishlaringiz, keyin o'shani afsus chekib o'zingiz ichingizni yeysiz. Bekor qilganman. Mana endi necha yil shu yerda ovqatini yeyman. Yoki onamiz kelib, bolam tur. Hatto ikkita tuxum qovurib qo'ydim bolam. Tur, yeb ol demaydi hech kim. Ko'zingizga faqat shu onangiz. Agar bolacha qiz bo'lsa, bolacha qiz ko'rinadi. Shu umrim g'azon bo'ldi-da. Umrimni yarmi pachti yo'qotdim, ko'p narsa yo'qotdim. Birinchidan vaqt yo'qotasiz. İkincidən sağlığı yoxatas. Üçüncüdən tövbəyə dayanas. Tövbəmge dayanab, hamasını qara yolmaz, endi oq yolu tanlab, mana xudoga şükür 40 yaşımda yönəldim. 10 yaşımda anam olamdan o'tib keldi. Onamni banisada oxirgi payt ko'rganman, boshqa ko'rmaganman. Mani banisaga olib borib, onam menga qo'yni padarga qilganlar. Rozilik so'rab savol berayotganimda uspet qilolmadim. Onam sirozi ko'z yumdilar. Men kechirganman. Ona sutini faqat emmaganman. Mendan sarozi bo'lgan, sen meni kechirgan degan. Men sizni kechiraman, ona degan. Men shuni dunyoga olib kelganingizga degan. Onamda ayb yo'q vabshe. Onam zalatoy edi. Otamni rasmlarini ko'rdim. 16 yoshimda adam vafot etgan. 15 yaşımda aldılarga borganman ko'rishga olamdan o'tib qolganlarda olib chiqishda biz ulgurolmadik ko'rishga adamni. Men shu jiddomdan chiqsam, ota-onamni boqaman, Makka Madinaga masjidlarga olib boraman degan maqsadda umidim edi. Ulgurolmadim. 4ta qolganmiz, bular ham jiddomdan chiqishgan. Bir-birimizni zo'rg'a topganmiz. Onasini so'nggi nafasda ko'rib, u bilan vidolashga ulgurib qolgan Tursunoy, afsuski, otasining issiq diydorini ko'ra olmadi. Faqat uning suratdagi qiyofasini xotirasida saqlab qoldi. Mehribonlik uyidan chiqib, ota-onasiga qilmoqchi bo'lgan yaxshiliklari qalbida armon bo'lib qoldi. 16 yoshda chiqarib yuboradi, voyaga yetgan pasportni oladi, chiqarib yuboradi, kollejga joylashadi. Kasbim bor, oshpaz qandolatchilikni bitirganman. Qo'limda hamma narsa keladi. Men kollejda bularning sinilari bor. O'shalar bilan kollejda birga o'qirdim. O'sha orqali tanishganman. Men TTZda savat sotganman. O'sha orqali tanishganman. O'zimni yo'limni, fundamentimni qurishni boshladim. 0 dan shu yerdan ozodlikka chiqqanimdan keyin 0 dan qurishni boshladim. Keyin ukamni oldida ham yurdim, ozgina o'rgandim. Endi jamoatga qo'shilishim kerak, o'rganishim kerak. Birinchi chiqqan paytlarim odamlarning daji kiyingan kiyimiga qarab, "Tuva qildim, shunaqa kiyinar ekan" deb naq qarardim. Kak budda men orbitadan tushgan odamlik. Kelinim bilan onam TTZ bozorida bozor qilishardi. O'sha bozorga chiqib endi qiziq bo'lmaydi. Jamoat ichida transportda yurishlar qiziq edi menga. Necha yil odamlar orasida yurmadim. Onam oldida o'tirardim. Bozor qilsam, tomosha qilib, sinim yetib qoldi onamga. Onam sekin menga pichirladilar. Mana shunaqa sinining o'rtog'i bor. Faqat mana bunaqa deddomdan chiqqan. Mana shunaqa. Bir uchrashib ko'raylik dedim. Uchrashdik, ko'rishdik, gaplashdik. Men teshdan oldim, menga aytganlar,
Çünkü ben hem yaş korup koyayım ben bulanı. Öz kalbimden şöngem ben. Yok korkmayayım ben. Ben Allah'tan korkamam ben de istemez. O menge yoktu, ben onge yoktum. Şumla patır sindirildi. Tuy kılamazdım ki, lakin hiç nesi bulmadı. Fakat ikisi damla geldi, uçtu koşunum çıktı. Ulanın iştirak edi. Okullu, hamesi. Yaxşı, normal mi? Otkızı aldık nikahı. Ulanın mablağı yeterli bulmadan, tuy kılışke. Ben 25 yaşımda 98 yıl, abla 80 yıl, 43 yaşla. Afsuslangan paytim bo'lmadi, hayotim yaxshi bo'ldi. Xudodan so'rardim. Shunaqa to'y bo'lishini. Mana uylanganimdan keyin to'y bo'lmadi-yu bizda. Ayolim ko'p gapirardi. To'yimiz bo'lmadi, ertaga farzandlarimizga nima deymiz? Aytdim, Xudo xolasi. Azgina sabr qilib tur. Mana ikkita bolali bo'ldik. Shunda ham gapirardi. Salom orqali shu to'yimizni bo'lishini xohladik. Hali ham kechamasdi bu o'ylayman. Ayolimni ko'proq orzu, umidlari ushalishini xohlayman. Chunki ko'rmadim. Men mayli o'sha yoshim katta bo'lgani bilan men ayolimni tushunishim kerak-da. Ko'z yosh to'kilishini xohlamayman ayolimga. Menga yaqinda uy berishdi, mana shu uyi bir xonalini davlat berdi. 5 yil asosida shartnomada berildi, bizga sotish mumkin emas. Kvartir qo'yish mumkin emas. Men orzu havasimda bir xona olib, to'y ko'rib, o'zimdan chiqqan detdomdan chiqqan dushmanlarim bor mana. To'ying bo'lmadi, sen kambag'alga erga tegding, to'y qilib bera olmadi deb maskara qilishardi. O'zim boshimdan o'tganini farzandim ko'rmasin deyman. Men qiyinchilikni ko'rdim, katta bo'ldim, zo'rg'a o'sdim. Farzandim bu narsani ko'rmasin ham, tushmasin ham kulfatga deyman. Bu ayolim o'zi yetimxonada o'sgan. O'zimni hozirgi tug'ilgan farzandimni chaqaloqimni yetim bo'lib qolishini xohlamayman. Shuning uchun bularni qadrlayman. Ayolimni qadrlayman, bola-chaqamni qadrlayman. Yeyotgan non tuzimni qadrlayman. Onam o'zi ham xursand bo'lib o'tiribdilar endi. Yoshlari 65 ga kirdi. Endi bildirmaydilar-da baribir. Lekin ochilib bir boshqachaladi. Xursandligini bilib turibmiz, sezdiladi o'zi farzandiga. Bilinib turibdi xursandligi, singlim ham. Ayolimga misol qatta gul berish kerak joyi bor-u, o'sha joyda gul berish xohlayman. Onamga ham gul berish xohlayman. Nimani xohlaymiz? Ayolimizning xursand bo'lishini, onalarning xursand bo'lishini, to'yimiz chiroyli o'tishini. Shuni o'zi bizga kifoyada. Eng muhimi to'y o'tkazilyapti. Eng muhimi oq libos kiyilyapti. Eng muhimi orzulari ushalyapti shu yosh qizchani. Mana shuni o'zi bizga baxtdi. Menga kerak shu. Mana bugungi qahramonlarimiz oilalarga kirib bordik, ularning hayotiy hikoyalari bilan yaqindan tanishdik. Endi esa juda ham muhim bo'lgan kun, ya'ni to'yga tayyorgarlikni boshladik. Zarhal Plaza to'y liboslari saloni yordamida bugun yana bir kelinning orzusini ushaltiramiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Zarhal Plaza to'y liboslar saloniga xush kelibsiz. Rahmat. Keling, sizni ko'ynalarimiz bilan tanishtirib o'taman. Xo'p. Bonu, keling, ko'ynalarimizni ko'rishni boshlaymiz. Bir-biridan juda ham chiroyli bo'lgan ko'ynalarimizda bu yoqda mana bunaqa Swarovski toshli, Bogatyi ko'ynalarimiz turibdi, juda ham chiroyli, hashamli ko'ynalarimiz. Bu yoqda Gipyurni ko'ynalarimizda oldilari yopiq, yenglari uzun, juda ham chiroyli. Bonu, o'zingizga asosan qanaqa ko'ynalar ko'proq yoqyapti? Menga oppoqroq ko'ynalar yoqadi. Och. Yenglari uzun bo'lishi kerak. Uzun bo'lishi kerak. Yopinch. Men Zarhal Plaza saloniga keldim. Meni yaxshi kutib olishdi. Ko'ynalarni ko'rsatishdi. Men xursand bo'ldim.
Ben bulaşı katakana rahmet edeyim. Orzumdaki koynelen korsatıştı. Kelili obrazını cüdem kola olma korşun. Sultonni bugungi kunga tayyorlashni sartaroshxonadan boshlaymiz. Ko'rsatuv jamoasidan kelib, zani birinchi o'rinda sartaroshga olib borishdi, sochlarimni qarashdi, yuvishdi, soqollarni ham olishdi. Odatda o'zi shunaqadan boshlanar ekan. Endi biz birinchi marta bu narsani boshimizdan o'tkazib turamiz. Ana endi kuyovlik sarposini tanlash uchun sultonni ideal do'koniga olib boramiz. Kastimshim do'koniga bordik. Kastimshim tanlashga huquqiga ega ekanman. Rahmat shunchalik. Tanlandi ishdi. Kastimshimlarni ko'rsatishdi. Shunaqa mana shu hozirgi tanlagan kastimshimimni orzu qilganman. Hayotimda birinchi marotaba kastimshim kiyishim. Birinchi marta to'g'risini aytgani yaxshi bu. Bu kastim shim menga dedim, sovg'a bo'lib qoladimi? Yo, dedim, qaytarib berish kerakmi dedim. Sizga bu sovg'a bo'lib qoladi va esdalik bo'lib qoladi, deyishdi. Men bu gaplarni eshitib xursand bo'laman albatta. Tursunoy ham bu vaqtda allaqachon parda stoldan joy olib ulgurdi. Bugun kelini obrazini mahoratli stilist Azamat Hasanov yaratadi. Bordim, juda xursand bo'lib ketdim. Hayajon bo'ldi menda azgina. Chochimni yig'aman dedim, o'zimni tanolmadim. O'zim xursand bo'lib ketdim chiroyligimdan. Odatda makiyaj qilmayman, ko'nglim to'ldi. Ideal do'koni yana bir yigitning hayotidagi ilk kostyum shimini sovg'a qildi. Buning uchun ularga minnatdorlik bildiramiz va endi tayyor bo'lgan kiyotorani to'y avtomobiliga taklif etamiz. Keyin mana 221 nomerli Mercedes mashinasi turganida albatta, demak, shu mashina men uchun ketdi deb xursandligimdan o'tirib kelinni oldiga yo'l oldik. Bizning maxsus to'y torti hamda mazali shirinliklar olib kelingan. Mehmonlarni ham kutib olsak bo'ladi. Kelinni oldiga borgandan keyin qo'limga guldasta berishdi. Sarmax Flowers gul do'koni tomonidan taqdim etilgan nafis kelin guldastasini sultonning qo'liga tutqazgancha ichkariga taklif etamiz. Buni ham o'zlari aytdilar, men xursand bo'lib ketib kirganda men tanimadim-da o'zim xo'jayinimni. Menga kelin salom qilgan joyida ham juda ham ko'p narsa o'tdi. Xuddi men yosh kelin kuyovdek his qildim o'zimni. Men xuddi bir 15 yil orqaga bir surilgandek bo'ldi. Sen men to'g'risini aytsam, ayolimni bir
açılıp ketganini ko'rib juda ham faxrlandim, xursand ham bo'ldim. Til ojiz demoqchiman. Gapirishga tilim og'adi. Qora mashinada olib kelishdi, o'tirdim, shunaqa xursand bo'lib ketdim. Hayotda bunaqa mashinada o'tirmaganman. Baxtlimizni bugungi juftligi kelin-kuyovlarimiz to'fonaga yetib kelishdi va Tursunoy orzu qilganidek ularni karnay surnay sadolari bilan kutib olamiz. Tursunoy karnay surnay sadolari ostida to'yxonaga kirishni istagandi. Bu xohishini amalga oshirishda bizga davr karnay surnay guruhi yordam beradi. O'zbekim restoraniga keldik. Keldik o'pa karnay surnaylar bilan. Boshqacha. Men eshitib o'tirdim, tushayotganda ham kirib kelishdi ham karnay surnaylarni. Juda boshqacha chiroyli bo'ldi, men bir xursand bo'ldim. Ich-ichimdan nima o'tganini o'zim bilaman. Bunaqa jarayonni men birinchi marotaba uchratishim hayotimda. Qani bo'lmasa, to'yga marhamat. Assalomu alaykum, qadrli mehmonlar. Mana biz kutayotgan daqiqalar yaqinlashmoqda. Sulton va Tursunoy eshik ortida hayajon bilan turishibdi. Ularni guldiroz qarsaklar va maxsus qo'shig'imiz bilan qarshi olamiz. Mehrga yuz tutgan baxt bu oqibatda sharaflimiz shu kunlarga biz noyiqmiz qarang qanday oilamiz baxtli Kelin salom qilganimdan beri uje qanaqadir boshqacha bo'ldim, yengil tutdi. Tanimadi farzandim. Birinchi otasiga bordi. Hayron bo'ldi deb. Men u farzandimni ko'rib qadaq ichimni azgina hayajon bo'ldi. Men farzandimni xuddi tanimasam dedim. Keyin men shuni qo'limga olaman dedim farzandimni. Menga kelmadi. Oilam bu Vafolikda sharaflimiz Muhabbatda farahlimiz Qarang qanday oilamiz Baxtlimiz Onamni ko'zlarida ko'rishni ko'rdimki, xursandchilik ko'z yoshlarini ko'rdim. Ona uchun juda ham katta narsa deb bilaman-da. Bu orzu, havas. Lekin bugun shuni ko'rib amin bo'ldimki, onamni ichidan xursandliklari, ichidagi dardlari hammasi to'kilib, yo'q bo'lib qovog'i uchib ketdi, misagan bo'ladi. Oh,
Bugün sizu bizi aramızda bitti insan var. Bu insan Sultonning onajonlari, volidai muhtaramalari bo'ladilar. Va biz bugun mana shu insonni xursand qilishni niyat qilganmiz. Demak, farzandlar nomidan qabul qilasiz aziz onajon. Siz uchun farzandlaringizni dil izhori chiroyli qo'shiq ko'rinishda. Xonanda Malika Ravshanovadan marhamat. Malika Ravshanovna keldilar, xursand bo'ldik. Ular kelganda onalarini xursand qilish niyat bo'ldi. Gullar kelganda onalarga berdik. Ko'nglini ko'tarib, o'zim xursand bo'lib ketdim. Onam yo'ligiga sal xafachilik ham bo'ldi. Bo'lganda men sirasi onamni quchoqlab, gullar berib xursand qilardim, ko'ngillarini ko'tarardim. Onalar haqida ashulalar qo'shiqlar bo'ldi. Men o'zim ham xursand bo'lib ketdim, ayolim ham xursand. Kutilmaganda qo'limizga kelib gullar berishyapti. Rahmat shu yigitlarga, hammangizga. Bir-birimni juda ham aql, yaxshi. Bir-birini hurmat qiladi. Mana Alloh ikkita farzand berdi. Men xursandman. Bolalari bor. Har bir onani o'zining ichida umid qilgan orzulari bo'ladi. Men xursandman, juda ham xursandman. Mani bolam 43 ga kirsa ham mana kasim shulab kishimlar kiyib o'zida yo'q xursand bo'lib boshimizda boshpana bo'lib barimizda suyanchi bo'lib turavet bo'lib yursangiz bo'ldi deb mani bolam ham xursand bo'lib o'zlarining so'zini aytdi. Juda ham xursandman. Bu bilan bolalar uyida tanishganmiz. Undan keyin bu meni ona deb bir-birimizga mehrimiz tushib qolgan. Shu bu ona degan, men qizim deganman. Shu haligacha birgamiz. Bugungi taassurotim yaxshi, xursand. Niyatimga yetdim, oyidotdi. Oq ko'ylak kiyish niyatim bor edi, deyapti hamma qizlarga o'xshab, deyapti. Oq ko'ylak kiydim. Niyatimga yetdim, xursand. Thank you.
hayotimda katta o'zgarish bo'ldi. Bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. 43 yoshimga kirib, men kuyov bo'ldim. To'yla bo'ldi mana. Hammangizga kattadan katta minnatdorchilik bildiraman. Rahmatimni aytib o'taman. To'y, xursandchilik, o'yin kulgu, onani, otani rozi qilib, ko'nglini ko'tarish. O'zim ham xursand bo'ldim. Hayotda oq ko'yni kiymaganman, ko'rmaganman, mana ko'rdim hayotimda. Men juda ham baxtliman. Rahmat baxt uchun. 4 yedirishlar, kamal tansaga ham valislarga tushdik-ku. Ularni sizdan so'rovdim. Lekin mana o'sha narsalar ro'yobga oshdi. Ayol zoti bilan tansaga tushgan bola emasman, umrim bino bo'lib, lekin ayolim, o'zimni ahli ayolim bilan shu to'y kuni nasib qildiki, bir xursand bo'ldim. Muhabbat raqsi deb nomlanar ekan. Mana shunaqa bo'ldi, men bir xursand bo'ldim, raqsga tushib. Hayotda ko'rmaganman. To'y mana qaraq 4 kishilarni juda xursand bo'lib ketdim. Men bor sizlarga rahmat deyman. Yana o'ldi uchqun, yana yondi olov. Sen bilan har kun sar guzashdi. Nigohlar to'qnasa, sevalaydi sevgi. Shunday bo'lsin muhabbat. Sening baxting uchun kurashmoq Şeref yoruşta yutma Bilsinler nigohlarımız Rostaya bakıp Gerekmez kasımlar En içma Rahmat Baht uçun Rahmat Baht uçun Rahmat Mana yana bir oilanın orzuları ushaldı 22 yil mahpus o'g'ilni ortidan qamoqxonaga qatnagan Mushtfar ona bugun uni to'yini ko'rdi. Qo'lidan gul oldi. Malika Ravshanovaning qo'shig'iga raqsga tushdi. Bolalar uyda tarbiyalangan qiz va panjara ortida yoshligi o'tgan yigit voqeasi yaxshilik bilan tugadi. Ular bugun bir butun bo'ldi. Yarim ko'ngli to'ldi. Azizlar, bu baxtlimiz loyihasi edi. Agar sizning ham to'y borasida armoningiz bo'lsa, unda bizga Telegram orqali murojaat qiling. Biz albatta siz bilan bog'lanamiz. Baxtlimiz armonlarni yo'qqa chiqaruvchi yagona loyiha.